İctimai tarmoqlarda Tiko avtomobilidan yük ag'daruvchi ham asfalt mashina yasagan ixtirochi haqida video lavhalar tarqaldi. Biz o'sha ixtirochini izlab Paxtaobod tumanining Qumishaydon mahallasiga keldik. Qarangki, ixtirochi yoshgina yigitcha ekan. Yangi uy olish maqsadida o'z uyingizni sotuvga qo'ymoqchimisiz? Balki o'zingizga mos avtomobilni izlayotgandirsiz. Yangi smartfon yoki daromadli ish kerakdir. Tez e'lon portali quyidagi barcha maqsadlaringizga tezroq erishishga yordam beradi. Bizning Telegram manzil tez e'lon bot. Tezkor, samarali, hoziroq sinab ko'ring. Men ismim Haytalo, 12 yoshdaman, 6-chi sinfda o'qiyman. Bu mashinani kim ixtiro qildi? Dadam bilan men. G'oyasi kimdan chiqqan? G'oyasi mendan chiqqan. Hali kamazlarga qiziqishim bo'lib, hobby oshib Yengilroq qilib, tonnalarni ozaytirib, qilaylik deb anaqaman. Oldin biz 3 guldayli munisimiz bo'lardi. U yuklash sinib ketaverardi, ramalar sinib ketaverardi. Ashinga biz ramasini kuchaytirib, tikolik qilib, oldini motorni tiko qilib, o'ntaradigan qilib, qilaylik deb g'oya kelgan. Keyin qilganmiz. Ya nima ixtiro qilgansiz? Nogironlarga aravacha ixtiro qilganmiz. Keyin Latiz mashinasini ixtiro qilganmiz. Oldi Matizli. Latiz qanaqa edi? Oldi Matiz edi. U ham motori Matiz motor, orqasi samosval 10 radiyonlik edi. Hozir u Buxoroda. Qanchaga sotdinglar so'ramasa? 25 millionga. Dadam usta motor hadavoy, hamma Suzuki qila oladi, ixtirochi. Yana kamazlarga motor qila oladi, avtobuslarga motor qiladi. Hozir boshqalarga shu 12 yashar bola mana shu mashinani o'z ixtiro qilibdi desa biroq ishonmaydi. Ishonmaydi. Men bu texnikani ichida o'sganman, texnikani yaxshi ko'raman, texnikaga qiziqishim bilan ixtirolar qilishga qiziqaman. Bu yangi mashinangiz nomi nima? Tiko pikap. Nimaga? Chunki oldi Tiko, orqa pikapda endi yuk ko'taradigan samosval. Haytali, bizga o'zingizni samosvalchingizni qanday detallardan yig'ilganini tanishtirib bering. Ramasi, kamaz dramasi, motosikldan 10 radiyonlari, mana gidrobochoy, avtolaylanadigani. Raspitili ko'tarib, tushirib, men shuni o'zi ulab tushiradi yoni. Motorchi? Motor Tiko'diki. Bu motosiklni o'ziniki, o'zini holatidagi biz qaytana qildik-da, remont qildik. O'rindiq avtobusniki, rol, Matiz rol, spidometr motosiklniki, mana bu Tiko'da anaqasi, kuzupi, oldi kuzupi moslashtirganmiz. U meni samosvalcham 2,5 tonna yukka moslashtirilgan. Olib, oborib, ag'darishga moslashtirilgan. O'zim uyimda ustaxonam bor, shu o'zimni qo'lim dirishadi bular kichkinaligidan shunga qiziqishadi, texnikaga qiziqishib. Katta mashina shu avtobuslar remont qilib turamiz. Bular meni qo'limdan ishni olishib, ilojisi shu menga ish qildirishmasa-da o'zlari qilishadi. O'zlaridan g'oya chiqib, dada mana qilaylik deb o'zlari yasagan mashinasi men maslahat berib turganman. Soyibjon mana shu video ko'rsatuvimizni ko'rgan odamlar 12 yoshli bolani mana shu agregatni, mashinani yasaganiga ishonmasligi mumkin. Shunga nima deysiz? Bu o'limga yoshligidan o'zi ichidan chiqadi. Ya bu 3-chi ishi. Buni o'rtasida kichkina to'rg'ildiraylik traktor ham qilishgan, yer haydaydigan, parnilajda yer haydaydigan o'zlari minib yurishdi. To'rg'ildiraylik velosiped qilishgan, oldiga orqaga yuradigan qilib 2 kishi minsa bo'ladi. Hozir haytala menga dvigatel, ya'ni motorlarni o'zim tera olaman dedi. To'g'risi men uncha ishonmadim. Siz shunga nima deysiz? Motosikllarni motorini 100% qilyapti. Endi mana yengil mashinalarni motorini ochyapti. Endi yopishda o'rganadi, xudo xolasa. Nega endi o'g'illaringiz aynan shu yuk ag'daradigan mashina qilishga urinishdi? Bu haytala o'lim motosikl ko'p remont qilgan uchun o'zi motosikllarni ko'rib shuni shu motosiklimizni shu 10 radiyonlik qilaylik dada deb bu o'limdan chiqqan fikr. Bizi qishloq sharoitimizga ko'proq kerak bo'ladigan mahallaga, mahallaga yuk tashigani kerak bo'ladigan texnika. Masalan, g'ish, guvalar, anu blok g'ish, gipslar tashisa bo'ladi. Shipir sig'adi bemalol o'zlari shuna qilishgan. Stashe quygani shebent,
metpisok, shunga o'xshash narsalarni olib kelib tushirib ketsa bo'ladi. Haytali kelganingizda Tico pikapingizni ish ustasini olib ko'rsak. Unga yuk yuklaymiz va yuk tushirib ko'ramiz. Kerak bo'lsa 2.5 tonna yuklaymiz. Faqat siz yosh bo'lganingiz uchun sizga mashina boshqarishga huquqingiz yo'q, dadangiz minib oladi. Maylimi? Mayli. Mashinani konstruksiyasi o'zgartirilganligi uchun yo'l patrul xizmati xodimlari qarshilik qilmayaptimi harakatlanishga? Yo'q, hozircha munis motosiklda qilganmiz aslida. Dokumentlari munislik uchun hozircha yo'q, yaxshi indamayapti. Buni albatta xudo xolosa qayta jihoz qilib dokumentlarini iloji bo'lsa shu munislar nomeri o'zi bitta bo'ladi. Biz ikkita qilmoqchimiz, chunki oldiga ham qo'yishimiz kerak bitta nomer. Shunga xudo xolosa harakat bor. Paxtaobod tuman hokimligi yosh qahramonimizni bee'tibor qoldirmadi. Uni voyaga yetkazgan onasiga qimmatbaho sovg'ani bizning ishtirokimizda topshirdi. Yoshlar ichidan mana shunday ixtirochilar yetishib chiqishi quvonarli holat. Qani edi, yurtda minglab, o'n minglab izlanuvchan, yangilik yaratishga ishtiyoqli haytalilar bo'lsa, biz yosh mexanikka kelgusida omadlar tilab qolamiz. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.